بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بس أزلار بلان شيخ عبد القادر إيسار رحمه الله حقائق عن التصوف كتاب لردان الله سارة باسب أتلتكن يولار موزوسون أتلتكن ديك سبات مز ورع يعني پرهز كارلك هكذا Uh, uni tarifi haqida shayx uh, abdulqodir iso rahmatulloh uh, said jurjoniy rahmaullohdan iqtibos keltirib shunday deyaptilar parhezkorlik degani shubhalardan saqlanish masalan taqvo haromdan saqlanish bo'lsa parhezkorlik undan ham ko'ra yuqoriroq daraja ya'ni inson bu narsa halolmi harommi deb shubhaga tushgan narsalardan saqlanishga aytiladi uh, bunda havan mia l muharramt saqlanish sababi harom ishlarni qilib qo'yishdan qo'rqilganligi uchun demak o'sha shubhali ishlardan ham saqlanib ehtiyot bo'linishligi parhezkorlik hisoblanadi muhammad ibn vaol allama muhammadalloma muhammad ibn allon siddiqiy rloh aytadilarki parhezkorlik degani bu ulamolar nazrida zarari yo'q narsani tark etmoqlikdir ya'ni qilinsa bol megan, zarar bo'lmagan narsani tark etmoqlikdir zarar bo'lishi mumkin degan ehtiyot yuzasidan ya'ni shundan bir muammo chiqishi mumkin mani dinimda degan uh, sabab bilan demak zarari yo'q narsani muammosi yo'q narsani tark etmoqlikni parhezkorlik deyiladi dedilar bu ulamolarni nazarda deyaptilar lekin uh, hadis shariflarda ham xuddi shunday ko'rinishda vorid bo'lgan inshaalloh buni uh, hali o'tamiz oqoli ibn ibn ajiba al o'tamizibn ajib aytdilarki vara haqida ya'ni parhezkorlik haqida u uh, nafsni oqibati karih bo'lgan narsalarni qilib qo'yishlikdan to'sishlikdir ya'ni bir ish natijasi nihoyasi oxiri siz yoqtirmaydigan bo'lishi mumkin ana shu oqibati yoqtirmaydigan yoqtirilmaydigan ishni tark etmoqlikni parhezkorlik deyaptilar endi varanni ma'nosi uh, yanada tushunarli bo'lishligi uchun uni haqiqatga chiqarish amalga oshirish ro'yobga chiqarishga harakat qilayotgan kamol tolibi erishadigan uh, harakat qiladigan darajalarni bayon qilishlik qiladigan bo'lsak ana shunda ma'nosi yanada tushunarli uh, bo'ladi favara ul aa demak birinchi martabasi bosqichi avomning bu yuqorida aytgan ta'rifimizdagidek shubhali shubali ishlarni ya'ni halolmikan harommikin deb odam shubhaga borib qoldi aniq emas hukmi uh, ana shunday narsani muxolafot ya'ni shariatga xilof bo'lganlik nimasiga balchig'iga botib qolmayin deb turib tark etmoqlik ya'ni mana bu shariatga xilof ish qilib qo'ymayin degan qo'rquv bilan shubhalarni tark etmoqlik bu avomni nimasi bo'lyapti parhezkorlik bo'lyapti qarang biz avom deb ko'p bepisand qaraymiz bu avom yoki man avom emasman avomdan emasman deb agar avom deb gapiradigan bo'lsa xafa bo'lamiz lekin darajani qarangki avomni darajasi bu parhezkorlikda Uh, haromni tark etish uyo tursa uni albatta tark etadi avom sifatida lekin endi shubhaga tushib qoldiki man bu ishni qilsam harom ish qilib qo'ymayapmanmikan o'zi halol lekin shubhaga tushyapti shu harom bo'lib qolmayaptimi degan ehtimol bilan demak halol bo'lgan narsani tashlashligi ham uh, bu nimaniki avomning uh, darajoti bo'lyapti bu parxezdagi İttibağın li irshodi rasulillohi sollallohu alayhi fi avam bu to'g'rida payg'ambar sollallohu alayhi vassallamning quyidagi irshodlariga ergashyapti ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu to'g'rida aytdilarki bayyun albatta halol bayindir ochiqdir ravshandir mana yani biz bilamiz shariatda ahkomlarni o'qib o'rganamizki halol narsalar nima ularda ochiq oydin bayon qilingan bu halol bu halol bu halol yoki bu harom bu harom bu harom deb ochiq bayon qilingan shuningdek harom ham ochiq ravshandir va ularning o'rtalarida insonni shubhaa qo'yadigan ishlar bor bu harommikin halolmikin deb chunki uni hukmi ochiq emas yoki haromligi ochiqemas yoki halolligi ochiq emas bu shubhali ishlardirdin ilmlarini yaxshi bilmaganligi uchun odamlardan ko'pi buni bilmaydi ya'ni shubhaga tushadi mana shunday holatda nima qilish kerakligini payg'ambar alayhissalom tushuntirib aytyaptilarki kim mana shunday shubhalardan o'zini saqlasa hukmi aniq emas harommi halolmi aniq emas mana shunday shubhalardan o'zini saqlasa u dinini bari qilibdi orzu obro'sini bari qilibdi dinini bari qilibdi deganimiz dini pok dinini poklabdi ya'ni shubhadan xoli bo'ldi ertaga bunga yomon munosabat bo'larmikin degan qo'rquvdan xoli a shuningdek obro'sini ham bari qilibdi deganimiz masalan agar diyonatini o'ylamasa odam obro'sini ham o'ylaydi masalan shu ishni qilsam obro'im to'kilib qolmasmikin shubali ishda ham obro' to'kilib qolishligi mumkin mana shu holatlarda demak o'zini tiygan odam o'sha shubhadan qo'lini tortgan odam ham dinini ham obro'sini bari qilibdi endi kim shuni o'ylamasdan shubhaga voqe bo'lib qoladigan bo'lsa vaharo haromga voqe qoladi chunki harom bo'lish ehtimoli ham borda uni haromga'b qoladi uni payg'ambar alayhissalom haromg wa b'lishligini al al haromga tushib qolishligini bayon qilib misol qilib qiyos qilib aytyaptilarki xuddi podachiga o'xshaydi cho'ponga o'xshaydiki o'zini masalan podasini havlal hima chegara atrofida aylantirib yuribdi masalan chegaraki mana hozirgi paytda o'zimizni <imitation> hayotimizda <imitation> ko'p ko'rayotganimiz masalan qirg'iz cho'ponlari qo'y hayvonni haydab tojikiston tomonga yoki o'zbekiston tomonga o'tib ketyapti chegarada mojarolar kelib chiqyapti ya'ni u tomonni bosib qo'ydi agar chegarada yurmasdan o'shandan bir o'n kilometr ichkariroqda yurganda nima bo'lmasdi o'tib ketmasdi muammo chiqmasdi xuddi shunga o'xshash podachi podasini chegara atrofida aylantiradi qo'ylari o'sha chegarada o'tlab qolishligi mumkin chegaradan chegarani buzib o'tishligi mumkin ogoh bo'lingki har bir podshoni o'zini chegarasi bor ogoh bo'lingki alloh taoloni chegaralari u harom qilgan narsalardir chegarasini bosib o'tmang degani haromini bosib o'tmang degani agar siz osha chegarani atrofida yuradigan bo'lsangiz chegarani bosib o'tib qo'yishingiz mumkin o'shaning uchun chegarani atrofi masalan shubhali ishda go'yo chegarani atrofi chegara emas lekin chegarani atrofi u demak shubhali ish ham harom emas lekin haromni atrofi kim o'sha shubhali ish qiladigan bo'lsa deyapti payg'ambar alayhissalom deyaptilar nima chegarani buzib qo'yishi mumkin haromga o'tib qolishi mumkin tushunarlika vaendioslarni parhezkorligiga keladigan bo'lsakqalbni xiralashtiradigan qalbni qoraytiradigan narsalarni tark etmoqlik u shubhani tark etish darajasidan yuqoriga chiqdi endi qalb masalasini o'ylayapti zohiriy amallardaku nima qildi parhez qilyapti hatto ozgina shubhasi bor narsaga yaqinlashmayapti demak bunda nima qiladi endi qalbiga masalan turli xil narsalar kelib qolishi mumkin hayollar uh, kelib qolishi mumkin qalbni xiralashtiradigan bir ishlar sodirb qolishligi mumkin bu kichkinagina gunoh bilan yoki kichkinagina shubha shubhadan ham kichkina narsa bilan shu narsa yuzaga kelishligi mumkin ana shulardan ehtiyot bo'ladi va uni bezovta qiladigan uni zulmatga cho'mdiradigan narsalardan uzoq bo'ladi mana avomlar o'zini tanasini qo'lini ko'zini shuha narsalardan tiyayotgan bo'lsa endi qalblar egalari mana bu ikkinchi xos toifa qalblariga turli xil yomon o'ylar kelishligidan ehtiyot bo'lishadi o'shandan qalblarni saqlashadi qarang qalbi o'tdi bu xoslarni ishi Qalbarga keladigan qalblarni bezovta qiladigan turli xil vasvasalardan nima qilishadi uzoq bo'lishadiularning sof qalblari qalblari sof u xos zotlarning qalblari musaffo demak ularning sof qalblari eng katta ogohlantiruvchidir ya'ni bir ish to'g'risida taraddudga tushib qolishsa yoki bir hukm to'g'risida shakka tushib qolishadigan bo'lsa qalblari hal qiladi o'sha joy o'zida yo'q deydi bu shak bo'lgan narsani yoki taraddudlangan narsani man o'ylamayman tamom buni yopdim darhol yopishadi da, sababi qalbga o'sha bir qorong'ulik kirib qolmasin ko'ngil xiralik xiralik kirib qolmasin deb alayhi bunga payg'ambar sollallohu alayhi vassallam o'zlarining quyidagi muborak so'zlari bilan ishora qilyaptilarki dama yuribuka yuribuka qilyaptilarkisani shubhaga qo'ygan narsani tark etginda shubhaga qo'ymagan narsa tomon o'tgin ya'ni bir narsadan shubhalandingizmi qo'ying o'sha shubhali şey narsani qo'yingda uni muqobiliga yana bir ish turibdi tı. o'sha shubha şey bo'lmaydigan tomoniga o'ting qat'iy biladigan ya'ni aniq biladigan halolligini aniq biladigan tomonga o'ting halolmikin harommikin qanaqa bo'lar ekan deb masalan ko'p masalalarda bizda shuni so'rashadi ya'ni bu ish durustmi durustmasmi o'zlari bilishmayapti agar shu joyda so'raydigan bir kishi bo'lmasa nima qilish kerak anig'ini bilmaydigan bo'lsa o'sha shubha şey bo'lmagan tomonga o'taverish kerak bu birinchidan ikkinchidan agar shu masalani so'raganda muftiy tomonidan so'ralgan olim tomonidan javob berilsa u ham qalbi qoniqtirmasa nima qilish kerak uni tashlash kerakda uh, garchi muftiylar fatvo bersada qalbingizga quloq tuting dedi payg'ambar alayhisalom aynan mana shunday taqvodor xos zotlarga tegishli bo'lgan o'shalarga ishora bo'lgan hadis sharif ya'ni bu joyda qalbaga qarab turib hatto muftiylar halol deb fatvo berayotgan bo'lsada o'zingizni qalbingizga qarang demak o'shandan uh, uh, tark etingki nima tomonga uh, sizni shubhaga solmaydigan haylingizni chalg'itmaydigan shubhalantirmaydigan tomonga o'ting shakka olib bormaydigan tomonga o'ting demak hadis shariflarni masalan o'rganyapmizda ba'zi bir hadis shariflarga darhol amal qilishimiz mumkin ba'zilariga bu qiyinga o'xshab tuyulishi mumkin bu o'sha daraja bog'liq masalan zohiriy amallarga tegishli hadis sharif o'tdi shubhaga yaqinlashmang shubhaga yaqinlashmang tamom keyingi bosqichda ya'ni xolarnimasi esa shubali narsani tark etingda shubhasiga o'ting bu endi qalbga tegishliedi qalbga to'g'ri keladi narigisi badanni amallariga tanani amallariga to'g'ri kelayotgan edi mana shu jihatlarda farqlanganligi uchun ba'zi bir hadis shariflar bizga amal qilish qiyindek tuyuladi u ham bir darajat lekin o'sha boshlang'ich ya'ni tanaga tegishli jasadga tegishli harakatlarga uh, harakatlarda amal qiladigan bo'lsak o'z uz o'zidan uh, bizni darajatimiz ko'tarilib qalblar bilan qilinadigan joylarda ham qat'iyatimiz Uh, aniq bo'ladi va uh, azmu qarorimiz kuchli bo'ladi osonlikcha qalbimizni ham o'nglay olamiz yoki payg'ambar alayhissalom yana aytyaptilarki Al husnul xulq yaxshilik bu go'zal axloqlikdir go'zal axloqda bo'lish bu yaxshilik hisoblanadi ismu gunoh esa qalbingga kelgan shubha paydo bo'lgan narsadir va karahta bir ish ko'nglinga kelyaptida shuni qilsam deb lekin odamlar bilmasin deyapsan o'sha ish demak bu ish yomonlik mana shu narsa ham bizga mezon bo'ladi payg'ambar alayhisalom so'zlar bir ish qilmoqchimizda lekin odamlardan bekitamiz uni demak shu joyda bir muammo bor faqat qalbimiz ko'rmayaptimi ko'rmayapti o'sha narsani ikkilanyapmiz nima qilamiz deb shunda bir o'ylang shuni odamlar ko'rsasan hijolat bo'lmasmiding yo'q hijolat bo'lmayman desangiz demak unda bu ham yomonlik emas ammo odamlar bilmagani yaxshi edi desangiz yomonlik o'sha ish faqat nafsingiz unga ko'mayotgan bo'ladida qalbga shubha shak kelayotgan bo'ladi bu to'g'rida mana shu hadis sharifga sharh o'laroq o'laroqaaytyaptilarki o'zi aslida parhezkorlikdan ko'ra yengil ish yo'q judayam oson masalan bizga qiyin masalan bu halol muharomi degan narsada ko'proq nafsimiz xohlaganligi uchun o'shani qilishlikka moyil bo'lamiz lekin o'zi tark etilishi kerak edi payg'ambar lm o'sha chegaraga yaqinlashib qolasan deyaptilar keyingi qalb egalariga ishoratan qalbingga kelgan narsani to'xtatgin deyaptilar o'sha ma'norda nafsimiz xohlaganlik uchun bizga qiyin tuyuladi ammo bu kishi judayam oson deydi nima qandoq oson deyilsa qalbingga kelgan bir ishni tark et shuni qilaman dedingmi tark et parxez bo'ladi bu qanaqa uhm, bo'larkan buni masalasini so'rasam qanaqa bo'larkan so'raganimdan keyin ham, ham ko'nglim tinchimadi bu kishi bunaqa deydi siz nima deysiz tushunarlimi unaqa qilib o'tirmaydi parhez egalari tamom bu ish ko'ngilga keldi yomonligi haqida bir shubha paydo bo'ldi kerak emas ayniqsa buni odamlar ko'rishini xohlamaydigan bo'lsangiz albatta tark eting va varasi endi xoslarniparzshu darajada yuqori ekan xoslarning hosil parhezlari qanday bo'ladi mana shu haqida aytyaptilarki ta alloh taolodan boshqaga bog'lanib ba qolishni batamom rad etish nafaqat bu ish bo'ladimi bo'lmaydimi emas bo'ladimi bo'lmaydimi deb o'ylash ham alloh taolodan nima qiladi buradi ular alloh taologa mahkam taalluq topishgan ya'ni bog'lanishgan o'sha bog'lanishga putur yetkazadi ozgina o'ylashham bu qanaqa ekan deb o'shaning uchun bular batamom allohdan boshqa narsaga taalluq topishligni nima qilishadi rad etishadi g'ayri alloh taolodan boshqadan umidvor bo'lish eshigini batamom yopishadi masalan u ish bo'ladimi bo'lmaydimi degan narsani o'ylash mahluq haqida o'ylash mahluqqa intilish o'sha mahluqni qozonish bunday o'ylab qarang masalan sizni oldingizda bir savol paydo bo'ladi. shu yaxshimi yaxshi degan. asosan shu dunyoni ishlari ular unaqa narsaga umidvor bo'lishlik eshigini batamom yopishadi va himam taala himmatlarning barchasini ollohni huzurida etikof o'tkazib qo'yishadi e'tikof o'tirgan odam dunyoni gapini gapirmaydi boshqa narsaga chalg'imaydi faqat allohga ibodat bilan mashg'ul bo'ladiyu xuddi 'shuga o'xshash ular butun qalblardagi bo'lgan ham ya'ni tashvish intilishlarni hammasini allohga yo'naltirishadi unga ukuf qildirishadi e'tikof o'tqizishadi undan boshqa biror bir narsaga suyanishmaydi bu oriflarning varag'i xoslarning xosi bo'lgan orif ollohni tanigan zotlarning varag'lari parhezlari hisoblanadi ularning fikriga ko'ra olloh taolodan seni mashg'ul qiladigan lahza mashg'ul qiladigan har qanday narsa shumdir yomonlikdir shunaqa deb bilishadi mana uh, bilib oldik mana shu uh, martabalarni darajatlarni ko'rgandan keyin parxez nima narsa ekanligi yanada bizga oydinlashdi ya'ni bizga o'xshagan uh, ya'ni biz intilayotgan avomlik darajasida parhezkorlik uh, nimani uh, zohiriy amallarni uh, shubhali bo'lganlarni ya'ni bilmagandan keyin tark etishlik tark etishlik chegaraga yaqinlashib qoladigan podachaga o'xshamaslik kerak haromgavoqe b'i qolinadi xoslarniki uh, esa ko'ngilga kelayotgan narsalarni ko'ngilga kelayotgan narsalarni tark etish o'ylamaslik ya'ni ko'ngilni xira qiladi ko'ngilni qoraytiradi qalbni qoraytiradi mana shunday ko'ngildan ishlar o'tadigan bo'lsa birov haqida yomon fikr adovat qilibh shunga o'xshash narsalar bo'lsa tark etishadi nima uchun parhez qilib u adovat qilgan bo'lsa qilaversin man adovat qilmayman chunki bu adovatimda shubha bor tushunarlii uchinchi bosqichda esa bu xoslarning xosi parhezkorligida esa umuman ollohdan mash'ur qiladigan hamma narsani unutish hatto bu narsa varaga to'g'ri keladimi yo'qmi deb o'ylash ham ollohdan mashg'ur qiladi ollohdan to'sib qoladi chalg'itadi ana shuni tark etishgan irhmaulloh ta aytyaptilarki uh, gap xulosasi parhezkorlik ollohdan boshqa hamma narsadan parhez qilish ollohga tegishli bo'lgan hamma narsani qilavering ibodatmidi zikrmidi alloh uchun bir yaxshilik qilishmidi ilm olishmidi amri ma'ruf nahi munkarmidi uni qilavering o'ylanmang lekin undan boshqa biror bir ish bo'ladigan bo'lsa tark etishlik bu parhezkorlik hisoblanadi endi parhezkorlikni fazilati haqida to'xtalib aytyaptilar shayx abdul qodir qodiriy hozirgi o'tgan gaplarimizdan uh, ma'lum bo'lyaptiki parfezkorlik barcha kamolot sifatlarini o'zida jamlaguvchi bir sifat ekan bunga uh, dalil o'laroq keltiryaptilar uh, hasan basriy rahmaulloh makkaga kirib bordilar uh, kaba tomon borganlarida ali ibn abu tolib roziyallohu anhu avlodlaridan ya'ni payg'ambar alayhisalom avlodlaridan bir yosh yigitni o'zini orqasini kaba qilib odamlarga vaz nasihat qilayotganini ko'rdilar kabada kabani atrofida haramda quni oldida hasan basriy rahimaulloh to'xtadilarda aytdilarki ma malaku din dinni malaka ushlab turuvchisi ustuni tutib turuvchisi nima deb so'radilar ya'ni din nima bilan turadi insonda au yigit parhezkorlik bilan turadilar ya'ni agar parhezkorlik bo'lmasa din qo'ldan chiqib ketishi mumkin dedilar dinni ofati nima unda deb so'raganlarda qola attamau tamagirlik ya'ni umidvorlik ollohdan boshqadan nimalarnidir umid qilishlik kutishlik ana shu narsa dinni ofati bo'ladi chunki eng asosiy eng muhim tomonni tark etib muhim bo'lmagan qo'ldan hech narsa kelmaydigan tomonga o'tishlik bo'lganligi uchun dinga ofat yetkazadi bu deb javob qildi haligi yigit vat ha hasan yosh yigit bo'lib turib bu narsani juda chiroyli tushuntirganligi hayratda qoldilarda vparhezkorlikdan ozgina bo'lishligi ya'ni zarra miqdori bo'lishligi dedilar kishida Uh, unda ro'za va namoz ya'ni nafl ro'za nafl namozlar bo'lishidan ko'ra mingta o'shanaqadam bo'lishidan ko'ra yaxshiroqdir dedilar ya'ni bu darajatni bu amalni fazlini belgilash uchun aytdilar uni uh, qilmasdan varaq qilsin deganlar yo'q ya'ni namoz o'qimasin nafl namoz o'qimasin nafl ro'za tutmasin varaq qilsin deganlar yo'q chunki nafl namoz o'qimasdan nafl ro'za tutmasdan inson varaq darajasiga yetolmaydi albatta o'sha parhezkorlikni hosil qilishlik uchun nafl ibodatlar juda ham muhim lekin endi ikkovsini solishtirganda qaysi biri avlo deganda ming barobar avlo chunki aynan ular vosita bo'lib turib maqsad nima bo'ldi vara bo'lib yetishildi maqsad yaxshi bo'ladimi yoki maqsadga olib boradigan vositalar yaxshi bo'ladimi albatta maqsad undan ko'ra yaxshi bo'ladi ammo bu degani vositalarni tark etish kerak degani emas chunki maqsadga vositalar orqali yetishiladi قال ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى ليس يدل على فهم العبد كسرة علمه ولا مداومته على ذرده وإنما يدل على نوره وفهمه غناه بربه وانحياشه إليه بقلبه والتحرر من رق التمع وتحلي بحلية الورع ابن عطاء الله السكندري رحمه الله أتي أبت لك حرب رسول الله حكمات جد أبرا أجوائب غزل إبارة لك بندنا فهمه fahmi zo'rligi uni ilmi ko'pligi dalolat qilmaydi masalan rosa ko'p o'qiganligi fahmini kuchliligi dalolat qilmaydi qanchadan qancha olim odamlar bor fahmi u darajada bo'lmasligi tushunchasi u darajada bo'lmasligi mumkin ala virdihi yoki fahmi farosat kuchliligiga uni virdida doimiy bo'lganligi dalolat qilmaydi ular vosita yuqorida aytganimizdek ilmi ko'pligi ham virni ko'pligi ham vosita balki uni fahmiga fahm borligiga unda tushuncha borligiga uni nuri borligiga fahmi borligiga robbisi bilan behojat bo'lishligi dalolat qiladi u banda hech kimga suyanmamayapti hech kimga umid qilmayapti hech kimga tayanmayapti tama qilmayapti faqat robbisi bilan behojat bi robbisi hamma narsadan behojat qilib qo'ydi ana shu narsa uni demak fahm farosatli ekanligiga dalolat qiladi va qalbi bilan unga yaqinlashishligi robbisiga yaqinlashishligi demak uni fahm farosatli ekanligini ko'rsatadi va tama ya'ni boshqalardan nimalarnidir umid qilishlik qulligidan buni qullik deb nomlayaptilar qulligidan ozod bo'lishligi uni fahmi kuchli ekanligini ko'rsatadi shuningdek parhezkorlik ziynati bilan ziynatlanishligi odamni demak fahmli ekanligini nurli ekanligini robbisi tomonidan nurga ekanligini ko'rsatadi qolgan mana bu ilmi ko'pligi zikrda davomli bo'lishlik bu u fahmni kuchliligini ko'rsatmaydiki chunki ular yuqorida aytganimizdek vositalardir ana shu darajaga olib chiqadigan

ibodatlarning eng yuqori darajasi ekanligiga dalolat qiluvchiroq biror bir so'z yo'qki payg'ambar alayhissalom abu hurayra roziyallohu anhuga aytdilarki ey abu hurayra parhezkor bo'lgin parhezkorlikni tushunding nima ekanligini ana shunday parhezkor bo'lgin sen odamlarning eng obidi bo'lasan chunki odamlarning eng yaxshisi kim bo'ladi eng ollohga ibodat qiluvchi bandalik qiluvchisi bo'ladi bandalikni izhor qilishi eng yaxshi ko'rinishi nima parhezkorlik ya'ni alloh taolo bu narsani harom qildimi halol qildimi harom qilsa aniq tark etadi halol bo'lsa aniq bemalol qo'rqmasdan nima qiladi bu o'zi insonni bandachiligini izhor qilish ko'rsatish ya'ni olloh qaytardi qaytaman olloh ruxsat berdi qilaman lekin endi ollohdan uni hukmini bilmadi yo ilmi yo'qligi tufayli yoki haqiqatda o'zi har xil qavllar borligi tufayli biri qavlda makruh deyilyapti bir qavlda joiz deyilyapti mana shunaqangi holatlarni o'rtasida ollohdan qo'rqqanligi uchun ollohni uh, chegarasini bosib qo'yishlikdan ehtiyot bo'lganliki uchun nima qilyapti parhezkorlik qilyapti bu holatda doimo nima qilyapti bandalik izor qilyapti man bandaman san buyuruvchisan san robsan san aytganingni qilaman hatto uh, sen aytganingni bilmaydigan narsalarimda balki boshqacha aytgan bo'lsachi man bilmagan bo'lsamchi deb ehtiyot bo'lyapman degani bu bandalikni eng yuqori cho'qqisi payg'ambar alayhissalom shuni aytyaptilar odamlarning eng obidi bo'lasan bandalarning eng yaxshisi bo'lasan dedilar parhezkor bo'l dedilar ولهذا كان الورع سبيلا لنيل المنح الإلهية الكبرى شنو نشون وراء يعني الله وشن حتى شبه لي يعني هلا أنا بقول ما كان الله وشن تركت يتم الله تعالى أنجى البتة إن أم قلاد كتة كتة إلهي إن أم لرجة يول خصاب كما قال يحيى بن معاذ رضي الله عنه أي تلرك يحيى بن معاذ رضي الله عنه من لم ينظر في دقيق من في الدقيق من الورع لم يصل al min kim varadan parhezkorlikdan eng daqiq eng nozik eng mayda jihatlargacha e'tibor qilmas ekan ya? ya'ni masalan shubhali bir katta katta ishlar bor bo'ldi tark etdi katta ish bo'lsa ham tark etoldi ko'ziga ko'rindi lekin shunaqa bu parhezda qattiq yo'l tutyaptiki eng mayda chuyda ishlarni ham esdan chiqarmayapti masalan mana shunday o'tirishim durustmi durust emasmi o'ylayapti chunki u doim odatda odamlar shunday o'tiradi mana hozir man o'tirgandek lekin shu o'tirish joizmi joiz emasmi ana shuni o'lyaptida hukmini bilmaganligi uchun parhez qilyapti misol ya'ni har bir narsada eng daqiq joylarigacha rioya qilyapti alloh taolo bu haqida nima degan ekan deb agar kimda mana shunday holat bo'lmasa mana shunday daqiq masalalargacha o'rganib parhez qilmaydigan bo'lsa unda katta katta atolardan mahrum qoladi alloh taolo beradigan inomlardan

shu shuning uchun payg'ambar alayhissalom juda ko'p hadis shariflarda aynan varag'i ko'p ishora qildilar va ba'zilarini bu o'rinda zikr qilamiz birinchi hadis sharif urvata a sahobiy bu kishi sahobiy ekan shu kishidan rivoyat qilinyapti roziyallohu anhu qol qol rasulullohu sollallohu alayhi vasallam payg'ambar aytadilarki la la ba abdu minal muttaqina hatta yada ba'sa bihi hizran mimma ba'sa aytadilar banda muttaqinlar darajasiga chiqa olmaydi muttaqin bu parheskorlikdan ham oldingi daraja taqvodorlik undan keyin parhezkorlik keladi hatto muttaqillar darajasiga chiqa olmaydi toki zarari yo'q narsani tark etmaguncha zarari bor degan narsalardan o'zini saqlaganligi uchun ya'ni zarar bor bu muammo bo'lishi mumkin dinimda deb muammo bo'lishi mumkin deb o'ylagan narsalari uchun hatto zarari yo'q narsalarni ham tark etyapti halol narsani ham tark etyapti qo'rqqanligi uchun mana shunday qilmaguncha muttaqillar darajasiga erisha olmaydilar ishora qildilar ikkinchi bir hadis sharifda huzayfa ibl yamon roziyallohu anhu rivoyat qiladilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam fazlul ilmi min ibada va al ilmni fazilati ibodat fazilatidan yaxshi ya'ni nafl ibodatlar qilganda ilm bilan shug'ullangan afzal ba'zi shunaqa holat qoladi hozir turib nafl namozlar o'qiymikan yoki ilmimni davom ettiraymikin degan savol paydo qoladi shu joyda demak ilm undan ko'ra afzal bo'ladi bu degani namoz nafl namoz yaxshi emas uni oldida o'qilmasin degani emas masalan ilmdan charchab odam rohatlanib o'tirgan paytda charchoqgini charchash bu odamga malol kelganligidan bir xillikdan odam charchaydida uni o'rniga ozgina quroni karim o'qisa nafl namoz o'qiydigan bo'lsa bu xilma xillik bo'lganligi uchun charchoq chiqayuboradi u holatda albatta naflni qilishlik kerak bo'ladi ammo ikki ham kuch bor qaysi birini qilay desa ilmni qilgani yaxshi deyiladi u pay'ambar alayhissalom hadis shariflaridan kelib chiqib aytiladi va hadis davomida aytyaptlarki diningizdagi eng yaxshi holatingiz bu parhezkorlikdir de dedilar uh, ya'ni parhezkorlikka chaqirb uchinchi hadisda ruian anasi roziyallohu anhu qol qola rasululloh sallallohu alayhi vassallam buni anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinyapti u kishi aytadiki payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilib qilibuchta narsa borki kim unda bo'ladigan bo'lsa uchta narsada bo'ladigan bo'lsa bunga savob vojib bo'ladi bu odamga va iymoni komil bo'ladi birinchisi xuluqun yaishu bihi finnas odamlar ichida yaxshi yashashlikni ta'minlaydigan go'zal xulq bo'lishligi savobga ega bo'ladi iymoni komil bo'ladi bu insonni alloh taolo harom qilgan narsalardan to'sadigan parhezkorlik bo'lmoqligi ham demak yuqoridagi xususiyatni beradi shuningdek halimlikki bu bilan johilni jaholatini qaytaradigan bo'lsa ya'ni johil jaholati bilan unga qattiq gaplar gapiryapti u halimlik bilan muomala qilganligidan uni jaholati orqaga qaytyapti u ham hijolat qolyapti ana shunda hilm ham savob keltiradi egasiga a iymonni komilligini ko'rsatadi demak bu joyda nima bo'ldi bizni e'tiborimizni tortadigan narsa allohni haromlaridan shubahli ishlardan <Aufsaregen> to'sadigan shu paryaskorlik bo'ldi bu ham demak insonga savob keltiradigan va iymonni komilligini ko'rsatadigan amal ekan keyingi to'rtinchi beshinchi hadis shariflarni imom buxoriy muslimlar rivoyat qilgan sahih hadislardan yuqoridagi hadis shariflarni ham taboroniy bazzor termiziy rahmulohlar rivoyat qilishgan endi aynan keyingilarni muttafaqun alayhi hadis shariflarekananasi roziyallohu anhu nabiy sallollohu alayhi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yo'lda ketayotgan edilar yo'lda yerda xurmo yotgan ekan ko'rdilar faqol aytdilarki agar man buni sadaqa ekanligidan qo'rqmaganimda yegan bo'lardim ya'ni bu hadis sharifdan ma'lum bo'lyapti ko'chada to'kilayotgan narsa egasi yo'q masalan ko'chada daraxtlar bor boshqalar bor o'shandan yesa zarar yo'qligini ko'rsatyapti lekin payg'ambar alayhissalom yemayaptilar nimaga o'sha joyda uni hukmini bilmayaptilar bu yerda yotgan meva tamir baki tepada daraxt yo'qdir bu shu joyd to'kilib qolgan bo'lishi mumkin yoki tepadagi daraxt o'zi kimligi noma'lum bo'lishi mumkin ya'ni sadaqami sadaqa emasmi payg'ambar alayhissalom va payg'ambarlar umuman sadaqa yeyihmagan ularning avlodlari sadaqa yeyishmagan o'shaning uchun ham zakot berib bo'lmaydi kambag'al bo'lsa ham avlodlarga demak shundan ma'lum bo'lyaptiki payg'ambar alayhissalom uni hukmini bilmayaptilar vahiy yo'q bu to'g'rida yerda yotibdi demak bu joyda o'zi aslida tamir xurmo nima edi halol edi ko'chada yotgan ish ham ommaga halol edi payg'ambar alayhissalomga faqat haloli ozgina bo'lsada shubha paydo bo'lyapti halolmi xarommi degan shuning uchun man tark etdim agar sadaqa emasligini bilganimda yerdim deyaptilar ya'ni yeyish joiz ekanligini ko'rsatyaptilar lekin yemayaptilar shubha bo'lganligi uchun mana bu var'aga misol bo'ladi yoki abu hurra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda aytiladiki hasan ibn ali roziyallohu anhu Uh, sadaqa xurmolardan bir xurmoni oldi sadaqa xurmo ekan hali yosh go'dak u payg'ambar alayhissalom davrida judayam kichik yosh bo'lishgan og'zga oldi u kishi sadaqa xurmosidan yosh bolaku yegisi kelib og'ziga tutadi fao a sallallohu alayhi vassallam kah kah tasha tasha dedilar ogohlantirdilar er otirn dedilarbilmaysanmi biz va bizni urug'imiz sadaqa emasligini أو أن لا تحل لنا الصدقة يعني بزق الصدقة حلال إيه ما سجن بالما بارخيس ديتلر كولي وزو أصل حلال نفسه فقط بايا مرة للسلام جا وأول ودلر حلال قلم وإن الصادة الصوفية إذا يتحققون بمراتب الورع المتسامية إنما يحيون لنا ذكر الصحابة والتابعين رضوان الله عليهم ولو صوفي زاتلر bizga e, mana shu e, varaqni oliy martabalarni o'zlarida tadbiq etib ko'rsatib berishgan bular u bilan sahobalar va tobiinlar rizvan, rizvanulloh alayhimni bizga eslatib turishadi masalan mana qancha amon o'tsada ular mana shu ishlarga amal qilib kelishadi doim parxezda bo'lishadi agar sufiylar bo'lmaganda hozir hammamizda parxez yo'q bundan uzoqlashib ketdik demak umuman payg'ambar alayhisolamdan meros olingan sahobalar tomonidan tobiylar tomonidan olingan eng yaxshi xususiyatlar demak bizni ko'zimizda amaliy ko'rinmas edi faqat kitoblarda voy shunaqa bo'lishgan ekan deb ajablanib yuraverar edik lekin alhamdulillah ichlarimizda sufiylar borki ular bizga ularni mana shu ishlarni tirik holatda tiriltirib ko'rsatib berishadi parhez haqidagi holatlarni o'zlarida mujassam qilib bizga ko'rsatib berishadi فقد روي أن الصديق رضي الله عنه أكل طعاما أتاه به غلامه بيام صحيح حدث بخاري دك هذا. صديق رضي الله عنه أبو بكر صديق رضي الله عنه أقل دك كتب ده غلام رب كيغان برطعام يدلر ثم أخبره الغلام أن فيه شبه يبو قال لدن كم غلام كيلو أتكي سال شبه لي طعام أخشاد شو أفكين عظام بالمدى مثلا كم لكن تنم عدم شبه لي كو أخشاد فما واسع الصديق رضي الله عنه إلا أن أدخل يده في فمه siddiq roziyallohu anhu nima qildilar o'sha joyda qo'llarini barmoqlarini og'izlariga tiqdilarda qorindagi hamma narsani qayt qilib tashladilar hatto o'sha ovqatni o'zini emas balki nima chiqarish imkoni bo'lsa hammasini chiqarib tasladilar chunki o'sha shubali narsa boshqa taomlarga ham tekkan bo'lishi mumkinda shuning uchun hammasini qayt qilib chiqarib tashladilar mana bu parhazkorlik ko'rinishi u kishi aytardiki biz dardilar haromdan bitta bobga tushib qolishlikdan qo'rqib haloldan yetmish bobni tark etar edik qarang halol yetmishta halolni tark etib yborardik shu yetmishta halolni ichida masalan hammasi qanaqadir haromga o'xshagan bir nima bo'lishi mumkin u, u haqida ularni ilmlari yo'q edi bilmasdilar halolmi harommi masalan inson nafaqat shariatni bilmasligi balki o'sha narsani haqiqatini bilmasligi o'sha narsani qayerdan kelib qolganligini bilmasligi ham mumkinku ana shu ma'nolarda ularda shubha paydo bo'lganligi uchun halol narsani tark etish xuddi payg'ambar alayhisalom a xurmoni tark etib ketdilarku xuddi shunga o'xshash hazrati abu bakr siddiq ham bitta haromdan qo'rqib yetmishta halolni tark etar edik yetmishta bobuni eshigini tark etar edik deyaptilar وهم الى عمر الى بن عبد العزيز رضي الله عنه مسك من الغنائم فقبض على مشامه وقال انما ينتفع من هذا بريحه وانا اكره ان اجد ريحه دون المسلمين عمر بن عبد العزيز رحمه الله كان مال غنيمتان مشك اكلند مال غنيمت بو ملار غير دلار غازات بولغان بايتا خازرام ورشلار دبار دشمن تماندان چشكان اول nariga jang qilib g'olib bo'lgan tomonga o'tadi bu halol buni mol g'animat deyiladi hozir ham urushlarda bu narsa joriy ana shunday qo'lga kiritilgan mol mulkdan mushk olib kelib berishdida va u kishi shundoq burnini oldiga olib keldi hidlashga mushukni hidi uchun ishlatiladiyu aytdiki u kish bu narsa hidi uchun manfaat olindi masalan boshqa narsa uchun kerak emas mushuk mushuk faqatgina hidi uchun ishlatiladi musulmonlar hali hidlamasdan turib men buni o'zim hidlashimni men karif ko'raman dedilar ya'ni hammaga taqsimlansin mol g'animat ana o'shandan keyin manga halol bo'ladi ungacha men o'zimga halol qila olmayman dedilar karif ko'raman bu narsani dedilar mana bu varaq hisoblanadi parhezkorlik hisoblanadi o'zi aslida mol g'animat sifatida halol va o'sha g'azotga boshchilik qilgan kishi sifatida olishlari halol xoppa halol narsa edi faqat bu joyda u kishini ikkilantiryotgan narsa shubha solayotgan narsa boshqalar hali foydalanmadiyu man qandoq foydalanaman degan masala bizda masalan oldin kattalarimiz olisin keyin biz olamiz degan tushuncha boru hatto o'shanda ham bu kishi katta bo'lib turib uni qabul qilmayaptilar man karif ko'raman ar oldin musulmonlar ham foydalansa ana undan keyin man foydalanaman deyaptilar mana bu parfaskorlik bo'ladi ibn umar roziyallohu anhu vaqol juda bir qiziq juda bir ibratli voqea bu hammamizga dars bo'lishi kerak qolaversa mana keyingi shu korrupsiyadan shikoyat qilamiz uni oqibatlaridan shikoyat qilamiz ana shunda korrupsionerlarga balki korrupsiyadan qiynalayotgan odamlar uchun ham bir dasturil amal bo'ladigan ibrat bo'ladigan namuna bo'ladigan bir hikoya buni abdulloh ibn umarni o'zlari rivoyat qilyaptilar hazrati umarni o'g'illari abdulloh aytyaptilarki ishtirati bilan tuya sotib oldim va ilal hima va ularni himaga haydadim ya'ni boshqa odamlarni ulovlari chorva mollari kirishidan himoyalangan to'sib qo'yilgan bir o'tloqqa haydab bordim uni o'sha yerda o'tlasin deb chunki bu kishi xalifani farzandi katta odamni farzandi u semirdi haligi joyda yeb semirdi va u bilan keldim umar anhu o'sha kuni bu kishi bozorga kirgan ekan sotgani hazrati umar ham semiz tuyani ko'rgani bozorga kirdi sotib olish uchun kirgan ekan bozorga bu tuya kimniki dedi semizgina tuyani umar abdullohi umarniki o'g'illariniki qarasalar va ya ey abdulloh bu yoqqa qara bu yoqqa kel dedilar ibn amir al mo'minin amir al mo'minni o'g'li bu yoqqa iblu bu tuya qayerdan keldi qultu iblun iblu bu nimani man o'sha şey, bozordan yani, sotib olgan bir tuya dedi va bu va basu biha ila buni o'sha to'sib qo'yilgan o'tloqqa yuborgandim o'sha yerda simirib kelgan tuyam dedi u kishi o'zini musulmonyani o'zi musulmonlar nima qilayotan bo'lsa o'shani qildim man ham bosha ish qilganim yo'q musulmonlar hammasi ham bozordan sotib olib o'sha joyda boqib semirtirib sotyapti man ham shu ishni qildim ya'ni halol ish qildim deyapti shunda isqov ibla ibn amirul mo'minin ha bundoq bo'lgan dedilar amiril mo'minini tuyasini o'tlatinglar amiri mo'minni tuyasiga suv beringlar bo'lganda u yoqda shunaqa dedilar ya abdulloh ibn umar huzra malik ey abdulloh ibn umar dedilar sarmoyangni ol ya'ni qanchaga sotib olgan bo'lsang o'sha pulingni ol bundan foydani esa baytul bay musulmingabor <laughs> qo'yib qo'ydilar ya'ni bu joyda sangina tuyangni boqilgan bo'lsa amir mo'minni o'g'li sifatida boqilgan qarab qo'yinga hazrati o'g'illarni tuyasi qarab qo'yinga amiru mo'minini o'g'illarini tuyasi suv berib qo'yinglar bu amir mo'mininni o'g'illarini tuyasi mana shunaqa bo'lib katta bo'lgan semirgan buni hech qanaqa halol joyi yo'q shubha bu o'shaning uchun qanchaga olgan bo'lsang o'sha pulingni olginda sotib olganingdagi qolgan foydani hozir sotganingdagi bo'lgan foydani baytul mol ularni haqqi o'shalarga o'tkazib qo'ygin dedilar

bayon <imitation> qilib aytilyaptiki barzun minmaysan barzun o'sha oyoqlari baquvvat yelkalari baquvvat ot bo'ladi ot turi ana shunaqa haydamaysan ya'ni hozirgi paytda aytilgandek qimmat mashina haydamaysan yakula naqiyan narsalarni iligi toza joylari o'shanaqa narsalar yemaysan odamlar nima yayotgan bo'lsa o'shani yeysan va raqiq ipak narsa yumshoq narsalar qimmatbaho narsalar kiymaysan italyянskiy <imitation> yoki turрецкий narsalar kiymaysan odamni oddiy odamlar nima kiyayotgan bo'lsa o'shani kiyasan va eshigingni muhtojmandlarga yopmaysan muhtoj odam bir ma, ma, masalada yoki muammo ma bilan keldimi eshiging ochiq tursin doim agar mana shu narsalardan man qaytargan narsalardan bir birtasini qiladigan bo'lsang unda sanga albatta jazo bo'ladi jazo ko'raman jazo chorasi ko'raman deb shartnoma imzoladilar mana ko'ryapsizmi ma, parhez qay darajada bo'ladi hatto o'zlari parhez qilishdan tashqari o'zlari tayinlayotgan amaldorlarga ham shunaqangi shartlarni qo'yishyapti otni boq votin minsa nima bo'ladi uzoqqa yaraydi ot ko'p manfaatni yetkazadi yo'q deyapdilar yo'q deyaptilar oddiy odamni nima haydasa o'shani haydaysan bu zotni hazrati umarni o'zlarini ayollari bo'lgan qissalari hammaga ma'lum qissa u qissani <dyei> biz ham zikr qilib o'tamiz iqtisodat o'ytamiz halva ayollari halva yegisi keldida o'shanda o'sha kunlari nima <skrana> qo'llariga kirgan pulni iqtisod qildi va va iqtisod qilgan pulni tejab qolgan pullariga olib kelib bering pulni berdilar manga o'sha <sonata> halvo olib kelib bering deb shunda mi bu halvani puli qayerdan keldilar qarang har bir narsani sinchkovlik bilan kuzatishganda oilalarda bo'layotgan o'zlarida bo'layotgan qalblarda bo'layotgan narsalani sinchkovlik bilan kuzatishgan vaqoat iqtisod man buni iqtisod qilib tejab yig'ib oldim odatda ayollar pulni ozgina ozginadan yig'ib turib bir narsalar oladiku ana shunday holat edi qola li mal molga qaytarasan buni dedilar ya'ni bu musulmonlarga umum musulmonlarga manfaat etadigan joyga qaytarasan nimaga agar san bunga muhtoj bo'lganingda iqtisod qilmasding tejamasding demak san muhtoj bo'lmagansanki ozgina ozginadan tejab qolgansan u zot raiyat to'yishi uchun o'zlari och qolar edilar tasavvur qilyapsizmi qo'l osti xalifa juda katta davlatni rahbari qo'l ostidagi o'sha xalq raiyat och qolmasligi uchun o'zlari och qoladilar ular to'q bo'lishli uchun och qolardilar mana qarang xotinlaridan bir narsa ortiq qolganligi sanga demak kerak emas ekanki sandan ortib qolgan deb turib ortga qaytaryaptilar nima bo'lsa ham shu xalqqa bo'lsin deyaptilar mana bu bugungi kunimizda har birimiz uchun namuna bo'ladigan bir holatlar ibrat oladigan holatlar ana shunda biz haligi dinni uh, hayotdan uzoqlashtiramizda korrupsiyaga qarshi kurashamiz kurashamiz deyiladi qanaqa qilib kurashish mumkin mana bunaqangi ibrat bo'ladigan zotlarni hikoyalarini eshitmasak bizda fazilat hisoblanmasa uh, balki korrupsiya orqali topilgan pullar bizga rohat bag'ishlayotgan bo'lsa qanday qilib qaytamiz biz ndan qachonki dinni hayotimizga <laughs> tadbiq qilamiz o'sha korrupsiya orqali topilayotgan mol dunyo harom ekanligini bildiramiz va undan o'zini tiyishlik uchun mana bunday namunalarni biz o'zini o'rnak qilib o'zimizga olamiz ana shunda bi to'g'irlanishi mumkin xolos qanday qilib to'g'irlaymiz bizni hozirgi holatlarimiz hammasi absurd holatlar bir narsani davosini qilamiz unga g'irt zid bo'lgan ishlarni amalga oshiraveramiz bolalarni machitdan qaytaramiz namozdan qaytaramiz hijobga to'sqinlik qilamiz soqolni yuvib olamiz mana shunaqa qilib yuramiz shu bilan biz yana korrupsiyaga qarshi kurashamiz deymiz bunaqangi o'zimizni o'zimiz aldab yoki odamlarni ko'zini boylab yurishlik bu dinda yana bir katta gunohlardan hisoblanadi abendi bu ikkinchi umar 5 beshinchi roshid xalifa deb nomlangan ikkinchi umar kichik umar u kishini g'ulomlari tahorat qilishlari uchun bir qumqum derkan arablar bizda qumg'on deymiz agar bilsangiz hali tahorat olishda ishlatiladigan idish

ya'ni u joyga qo'yib olovga qo'yib turib isitib olyapsanmi deb so'radilar keyin manga olib kelyapsanmi ma? u nam asahaloh alloh isloh qilgur xalifa ha xuddi shunaqa dedi di man qayerdan buni istaman o'sha joyda isitib olib kelyapman o shuncha qilgan yaxshiligini hammasini bekor qilding bizga buzding qandoq -qum yo'llarda turgan kishiga aytdilar mana bu qumqumni qumg'onni olib borib qizitasan dedilar ichidagi suvni qizitasan o'sha qiziguncha qancha o'tin ishlaganiga qaraysan dedilar keyin manga necha kun suv olib kelgan bo'lsa o'shanga ko'paytirasan o'sha ketgan o'tinni dedilarkeyi o'shancha nimani mani hisobimdan -man olib o'tinni olib oshxonaga olib kirib qo'yasan dedilar mana bu ko'ryapsizmi biz hozir iloji boricha birovlar narsasidan foydalanib bir hojatlarimizni ravo qilishni xohlaymiz masalan qo'rqmasdan o'ylamasdan oqibat nima bo'larkan deb o'ylamasdan shatta bir joyda telefonimizni masalan quvvatlantirib olishimiz mumkin vaholanki ular bo'lganda bu ishni qilishmasdi nima qilishimiz mumkin mana shunaqa holatda agar ommaga ruxsat berilgan joy bo'lsa mayli parxez bo'lmasada lekin halol parxez qilinmayotgan bo'lsada halol agar birovniki bo'lsa uni so'rab olish kerak man sizni shu energiyangizdan foydalanib quvvatlantiraman maylimi deb indamasdan nima qilib ketishlik suqib nimani olib ketishlik simni olib ketishlik bu nafaqat parhezga to'g'ri keladi balki harom amal birov haqqi u so'ralishi kerak mana yana zarbul masal bo'ladigan yani, hodisa alloma munoviy bu kishi shariat ilmlarida alloma bo'lgan zot bu Bo tariqat masalasini aytayotganimiz yo'q shariat ilmlarida alloma bo'lgan zot aytyaptilarki ibn muborak rahimulloh xurosondan shomga bitta olgan qalamlari eslariga tushib qaytarmaganliklari uchun borib keldilar shomda bir qalamni manga berib turing shundoq bir, bir narsa yozib olay qaytaraman dedilarda egasi ketib qoldi yo boshqa bo'ldi esi yo yonda kelib qoldilar shom bilan xirosoni orasi bo'lmadi deganda bo'lmadi degan taxminiy aytyamiz chunki shomi qaysi shahriyu xirosani qaysi shahriligi bu joyda aytilmagan ming kilometr bo'lmadideganda u paytda ulov tez yurgani bu bunaqa joylarga bir o'n kun o'n besh kunda borsa kerak ana shu joyga borib qalamni egasiga qaytarib yana qaytib ketdilar to'g'ri endi u paytda qalam qimmatroq narsa bo'lgan lekin baribir qalamda biz bilgan qalam sufiylarni mana shu sufiy zotlarni bir necha qissalarni zikr qilgandan keyin shariat ulamosi bo'lgan alloma fanzur ila manoviy haula ana ularni parheziga qarang va tashabbah bihim ila agar siz saodatni xohlaydigan bo'lsangiz ularga o'xshang dedilar ya'ni o'zlari shariat ulamosi bo'lib tariqatga da'vat qilyaptilar bu insofdan bu ilmi kuchliligidan bu adolatdandir أنا شو صوت أنا وحكي عن بشر الحافي رحمه الله تعالى أنه حمل إلى دعوة فوزع بين يديه طعام فجهد أن يمد يده إليه فلم تمتد ثم جهد فلم تمتد ثلاث مرات فقال رجل ممن كان يعرفه إن يده لا تمتد إلى طعام حرام وأفيه شبهة ما كان أغنى صاحب هذه الدعوة أن يدعو هذا الرجل إلى بيته isdan hikoya qilinadi u kishini bir da'vatga majburlab olib borildi bir joyga chaqirilganda davat degani ozgina bir dasturxon tuzab chaqirildi u kishini oldiga bir taom qo'yildi unga qo'lni uzatmoqchi bo'lgandi hech qo'l uzalmadi qayta qayta uzataverdi uch marta bo'lmagandan keyin qo'lini qaytarib oldi shunda u kishini taniydigan bir kishi aytdiki bu kishini qo'llari harom taomga yoki shubhasi bor taomga uzalmaydi o'zi shunaqa bo'lib qolgan halol yeyaverganligi parxez qilaverganligi tufayli qo'l o'zi bormaydigan bo'li qolgan haromga bizni qo'limiz <mimus>, hozir xaromga bemalol boraveradiyu ularniki bormaydiganh qo'lgan shunga odatlangan shu dasturxon egasi bu kishini chaqirmasa nima bo'lar edi shunga ehtiyoji bormidi chaqirmay qo'yaversa bo'lardiku bunaqangi odamni o'zini bilar ekan holini bilar ekan nima qiladi chaqirib deb malomat qildi فما نهج الصوفية في ورعةهم إلا اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. إن الصوفية ربعنا قاينجا بارهز خلشات كم وسابن وزر شيخ فادل، بل كي بايمار على السلام واقشن أصحابنا رجع، أصحابي كرام رجع، اقتداء بوشلا عن قلشته. وأثر من آثار حبهم لله تعالى وتمسكهم بهديه. أولرنا الله نين محبة، هنا كرسات الله لنا محكم شلاشيل كي بولجن محبة لارنا. asarlardan bir asar mana shu narsaga ta'sir qildi ya'ni uh, bular ana shulardan ta'sirlandilar muhabbatlari ta'sirdan bu ishlarni yuzaga chiqardilar alloh taologa xilof ish qilib qo'yaman degan qattiq qo'rquvlari natijasida mana shunday ishlar qildilar bekordan bekorga qilishgani yo'qkim chunki bu qoida kim iymonni uh, ta'mini totib ko'radigan bo'lsa alloh taolo uni taqvo bilan ikrom qiladi iymonni haqiqiy ma'noda ta'mini totsa olloh taqvo bilan uni hurmatlaydi kim taqvoga endi taqvoda namoyon bo'ladigan bo'lsa taqvoni o'zida ro'yobga chiqara oladigan bo'lsa u demak shubhalardan parhizda bo'ladigan darajaga chiqadi va shunda olloh taolodan xavf qiluvchi bo'ladi alloh taoloning fazlidan umid qiluvchi bo'ladi mana de, de shunday demak taqvoni o'zida amalga oshiradigan bo'lsa shohil kurmoniy aytganlaridek alomatul taqva al varo taqvoni alomati parhezkorlikdir va alomatul varo al q parhezkorlikning alomati esa shubhalar oldida to'xtashlikdir va alomatul xavfi al huzn xavfning alomati qalbdagi mahzunlikdir va alomatul raja hunta rajoning alomati esa go'zal toat qilishdadir yotib olib ha man jannatda bo'laman olloh shunaqa bandamni gumonidaman yaxshi gumon qilsa jannatga kiritaman degan man o'shanga yaxshi gumondaman demaydi balki husnul ibodada bo'ladi mana shu narsa uni demak nimada ekanligini rajoda ekanligini allohdan umidda ekanligini ko'rsatadi shunday ekan ey o'quvchi va eshituvchi oliy himmat zotlarga ergashlikda ijtihod eting ularga borib qo'shilishlikka qattiq harakat qiling ular bilan hamjins bo'lishlik uchun ular bilan birga o'tiring qayerdagi odamlar bilan tuban masalalarni hal qiladigan lag'v ishlar bilan shug'ullanadigan odamlar bilan emas balki aynan ular bilan hammajis bo'lingki inson o'ziga hammajis bo'lgan odam bilan hamjins bo'ladi omanjoy asa jon kim bir odam bilan hammajis bo'lsa o'sha bilan hamjins bo'ladi deb so'zlarni tugatyatilar alloh taolo hammalarimizni mana shunday darajalarga o'zi olib chiqsin taqvo parhezgorlik darajalari bilan bizni ziynatlasin ana shu yo'llarga ana shu darajalarga chiqishlik uchun yaxshi insonlar bilan ham qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh